Germaniyalik Mariana Baxmayer o'z qizini zo'rlab o'ldirgan jinoyatchiga sud majlisida 8 marta o'q otib o'ldiradi. 35 yoshli jinoyatchi Klaus Marianani uyiga yaqin turgan va uni yaxshi ko'rgan ayoli bo'lib, u o'sha ayolga uylanmoqchi bo'lgan. O'tmishda Klaus bola o'g'irlamoqchi bo'lgan va ikkita 9 yoshga to'lmagan qizni nomusiga tegib o'ldirmoqchi bo'lgan. Jinoyatchi Klaus Mariana Baxmayerning 7 yoshli qizini aldov yo'li bilan uyiga olib kiradi. U qizaloqqa qarab, "Mening uyimda mushuklar bor. Agar uyimga kiradigan bo'lsang, o'sha mushuklar bilan o'ynashga ruxsat beraman" deb aldov yo'li bilan uyiga olib kiradi va qizga tegajonlik qilishni boshlaydi. Uni nomusiga tegadi, uni qiynaydi va oxirida o'ldiradi. Qizning onasi Mariana qiz maktabdan uyga kelmaganligidan xavotirga olib, politsiya xodimlariga qo'ng'iroq qiladi. Jinoyatchi Klaus qilgan jinoyatidan maqtanib, o'z ayoliga maqtanib gapirib beradi. Ayol bu gapni eshitib, shokka tushib, darhol politsiyaga qo'ng'iroq qiladi va politsiya xodimlari jinoyatchini o'sha kunda o'zidayoq hibsga olishadi. Oradan 1 yil o'tgandan keyin sud ishi bo'lib o'tadi. Sudda jinoyatchi butun aybni 7 yoshli qizga, ya'ni Annaga ag'darmoqchi bo'ladi. U sud majlisida aqlga sig'maydigan gaplarni gapirishni boshlaydi. Ya'ni u katta erkak kishi bo'lib, 7 yoshli qizga tegajonlik qilmaganligini, aslida 7 yoshli Anna uni uyiga o'z ixtiyori bilan kirganligi va unga tegajonlik qilganligi va buni evaziga unga pul talab qilganligini aytib o'tadi. Ya'ni butun sud davomida butun aybni qizaloqqa to'nkab, qizni nomini qoralamoqchi bo'ladi. 3-sud majlisida vafot etgan qizning onasi Mariana Baxmayer jinoyatchini oldiga kelib 8 marta o'q uzadi. Jinoyatchi voqea joyida vafot etadi. Jinoyatchini o'ldirib bo'lgandan keyin Mariana Baxmayer o'zini ixtiyoriy ravishda politsiya xodimlariga topshiradi. U faqatgina bitta narsadan afsuslanishini aytib o'tadi. U o'z qizining qotiliga yuziga qarab o'q uzmoqchi bo'lganligini, ammo afsuski bu cho'chqani orqasidan turib o'q uzishga majbur bo'lganligini aytib o'tdi. Mariana Baxmayer o'z qilgan ishi uchun 6 yil qamoq jazosiga hukm qilinadi.